60 ming dollarga 3 xonali госремонт tayyor xonadon. Do'stlar, uyimiz 16 qavatli bino, 15 etajda turibmiz, госремонт holatda tayyor xonadon. Ko'rayotganinglar oshxona, o'zinglarning xohishinglarga ko'ra меблировка sini yasattirasizlar, gaz plitalari и qolgan mebellarni olib keltirib qo'yilgan. Bu tomonda uyga kirishimiz, asosiy uyga kirish qismimiz, shkaflarni yasattirsanglar bo'ladi, раздельный hamma xonani kirib ko'rsak bo'ladi. Санузел раздельный, hammomi и buni yonginasida hojatxonasi. Uyimiz birlamchi, ikkilamchi ipotekaga ham tushadi. Bu esa mehmonxona. Дальше keyingi xona. Bolalar yotoqxonasi yokida bir ofisni xona qilib foydalansa bo'ladi. So'nggi xonasi koridor bo'ylab oxirgi kattalarimiz uchun yotoqxona qilib foydalansak bo'ladi. Xo'p, lokatsiya Katta Halqa yo'lidan shundoqqina kelganinglarda Sokin makon жилой kompleksda biz. Narxi 60 ming. Госремонт tayyor xonadon. Pastda raqamlarimizni qoldiryapmiz. Batafsil ma'lumotni olsanglar bo'ladi qo'ng'iroq qilib.